Hammaga assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar? Ramazon muborak bo'lsin yana bir bor. Men obunachilarimga Slam Stop sovg'a qilyapman. Slam Stop nima u? Slam Stop moshinangizni eshigini yopganingizda chala yopilsa tortib oladigan присоскасы Slam Stop deyiladi. Obunachilarimga podarka qilaman. Faqat obunachilarimdan iltimos qilardim, like bosib podesha qilinglar. Obuna bo'lmaganlar, obuna bo'ling, обязательно like bosing. Obunachilarimga qanaqa qilib sovg'ani olamiz, qanaqa qilib bizniki bo'ladi deganlar uchun men nima deyman? Obuna bo'lasiz, kechki payt o'yin bo'ladi yoki bugun yoki ertaga Slam Stopga o'yin bo'ladi. Esdan chiqmasdan obuna bo'lsangiz, ulgursangiz sizga bo'lishi mumkin. Yutib olsangiz bitta zo'r o'yin bor. Tekinga obunachilarga sovg'a qilaman. Tekinga, absolyutno tekinga sovg'a qilaman. Esdan chiqmasdan obuna bo'lasiz, like bosasiz, videolarimizni ko'rasiz, o'yinimizda ishtirok etasiz. Jonli efirda jonli o'yin bo'ladi. Konkretni normalniy zo'r o'yin bo'ladi. Yoqadi degan umiddaman. Esdan chiqmasin akalar. Tarqatib yuboramiz videolarni, xudo xohlasa kelajakda bundan ham zo'r narsalar sovg'a qilish nasib qilsin. Sizlar bilan ko'rishguncha kutaman kanalimda. Obuna bo'lishni unutmanglar. Xullas, obunachilarimga, do'stlarga yuboramiz. Obuna bo'lmaganlar bo'lamiz, like bosamiz, kimga ilinsiz shu narsani yutib olishdi, shularni ham qo'shamiz. Agar u odamga kerak bo'lmasa ham sizniki bo'lishi mumkin shu narsa, esdan chiqmasin. Podskazka qilib qo'ydim sizlarga. Slam Stop nima edi deganlar uchun video qilyapman. Так, Slam Stop nima? Yangi bu sizlarga ko'rsatish uchun ochdim. Merkalari, paketlari mana shu mana narsa. Sizni mashinangizni, ya'ni chala yopilgan eshigini tortib oladi. Присоска, ya'ni tushundinglar. Eshigingiz chala yopilsa, mana shu narsa o'zi tortib yopib oladi.